Hamma поделиться qattiq belarim, har bitta inson ekranlarga jangga shayliklaringni ko'rsatinglar, boshlaymiz onasini emsin. Har bitta inson 5000 ta Bola, поделиться. 10 ta поделиться. 10 000 ta Let's go, делиться, ребята. Ребята. Давай, let's go. Let's go. Kuchli o'yin Let's bo'ladi, go, kuchli let's o'yin go. bo'ladi. Kuchli o'yin bo'ladi, ребята, поделиться лайк. Поделиться, repost. O'tgan safar Лайк, поделиться. to'rttada, uchtada yakun bo'lganmiz. Bugun o'lib qolsak ham. Mana va'da beraman xalqni oldida lavz qilgan nechta raund kelishsak, bilmayman, menga qaranglar, nechta raund bo'lsa oxirigacha, o'limigacha, ey, flesh, milish, ey, koinotda bo'lmagan shartlardan o'ynaymiz. Koinotda bo'lmagan shartlardan o'ynaymiz. Я готов. Telegram kanalim готов, ikkinchi akkauntim готов, ikkinchi akkauntim blok bo'lib qolsa, Instagramim ham готов. Shartni любой joyda qilib beramiz. Koinotda bo'lmagan o'yin bo'lsin. Men bu dunyoni odam emasman, men yerlik O'rtoqlar, emasman. mani ham agar akkauntim to'g'ri kelmasa, profilimga bossanglar, Instagramim turibdi, Neverdina deb. Instagramim bor. Men do'ndiqcha. Instagramimda bor. Ey, do'ndiqcha, ey, qovoqxonani mudiri. Men yerlik emasman, men askartlikman. Aha. Men askartdanman, men yer sharidan emasman men. Sen hali чувство qilmading meni kimligimni. Bugun чувство qildirtiraman senga. Bugun senga meni kimligimni чувство qildirtiraman. His qilasan bile. Nechta raund o'ynagan aqling yetadi? Suyuq. Nechta raund o'ynagan aqling yetadi? На любой задание. На любой задание. Tamom. Tamom. To'rtta ham bo'lmaydi, beshta ham bo'lmaydi. Sen bilad erkalanib qol ekansan. To'rtta raund, beshta raund, beshta shart bersam, beshta variant bersam, men sen yutib qo'ysang, uchta beraman, to'rtinchisini qo'limda o'psang beraman. E, ammang nomiga mana кувалда tiqib olay. Xola joning nomiga sizga sen o'z seni men hisob kitob qilib men seni yaxshilab o'rgandim. Sen jalab senga rahm qilgan odamni sen rahm qilmay ekan, seni sikish kerak, tamom. Seni shuni quyoshga, kunga, shuni kun chiqadi, g'arbdan sharqqa qarab turib yurib do'ng qaytarib sikish kerak, tamom seni. Seni amxonaga a'zo qilish kerak, bo'ldi.